Mənim ismim Şərqan Sultan Nazarova Maxıgül. Mən 23 dekabrdan buyon Data Oku Mərkəzinin buhalteriya hesabı yönəlişində noldan balans keçə kursunda təhsil almaqdaman. Ushbu maskenga kelishimdan maqsad buhalteriya hesabı boyunca bilimlərimi yanada müstahkemləş, yanada köpəytiriş və gələcəkdə şu saha boyunca gedib qadr bolib yetişiş. Dərsdən təşqəri iləcə barıca şu sahada işləb gələyətkən, şu sahada malumatki iqə bolgən mütəxəssislər bilən sıfat alıb baraman, bunlardan klinikmələr və işçə rayanı boyunca malumatlar aləman. Kezga tashrif buyurishimdan oldingi va hozirgi bilimlarimni taqqoslaydigan bo'lsak, ancha farq bor, chunki data o'quv markaziga kelgandan keyin nazariy emas, balki amaliy bilimlarim ham yanada oshdi. Kelajakda o'zimni nufuzli korxonaning yetuk mutaxassis kadri, ya'ni buxgalter lavozimida tasavvur qilaman va hozirda shu orzuimga, maqsadimga erishish yo'lida harakatdaman. Ota-onamning qo'llab-quvvatlashi, ularning rag'batlantirishi va o'qish jarayonidagi natijalarimdan va erishgan yutuqlarimdan ruhlanaman, motivatsiya olaman. Menda to'g'ri markaziga tashrif buyurganimdan so'ng bu yerdagi imkoniyatlar va sharoitlar meni qoniqtirdi. Data o'quv markazi menga qulay sharoitda o'qish va yetuk mutaxassislardan ta'lim olish imkonini berdi. O'z tengdoshlarimga kelajakda qiziqishlari ortidan borishlarini va o'zlari xohlagandek inson bo'lib yetishlarini maslahat beraman.